o'chiring, uxlaymiz. Namuncha uxlayapsiz-a? Mexani tanisizmi? Yo'q, kim u mexa? Ertaga otas choko matizlarga signal chalib. O'zi bitti. Boshqa yo'q. Assalomu alaykum. Mavlonova. Nima? Chiva? Так, заблокировать. Нема? Салам алейкум. Так, джоном бостом, джам. Короче, заблокировать. Negativ yozgan hamma blokka ketadi. Salom. Dastavka qiladi-ku da, dastavkasiga onini ham berib olamiz. Anvar. Chunki oni har kuni yalinadi. Yoshim o'tib qolgan desang, kinjo iltimos. Meni ham olib yur. Пожалуйста, пожалуйста deganda keladi deyman mayli. Sobam kerak-ku. Salom Xalididdin, rahmat. Nima kinsda ishlaydi, ishlaydi yo. Sana bu kim so'radimi qatta ishlaydi deb. To eng qattiq zannihot rassom ma'qul shutman ba. Shaxta ham ishlagan. Bugun so'radimi, bu qatta ishlaydi. Nima ish qiladi deb. Tava. Qalays yaxshi. Buncha chiroylisiz, tez-tez o'qing, jonim bostim. Rahmat. Qandaysan, yaxshi? Yaxshi dam oldingizmi? Dam. Bugun kuni bilan uxladim. Ko'zimni ochsam soat 5, 4 bo'lgan ekan. Keyin shunda Zokirga telefon qilib, Zokir efir ochasam, sam ochaman. Men uje efirdaman dedi. Keyin sirasi efir ochdim. Buncha xunuksan, senga o'xshayman. Привет, привет, Антош. O'qishi ham. Так. Как ты? Я нормально, спасибо. Ха, гап, хи, короче, бурба. Онадан кетма. Онаны тинч қой. Туку чоба, хана. Еғлата бибардес. Инста акес. Чықыяп дуйо. Нама? Манда инстаграм йо? Инстаграм бір очтым, шымынан кен удалис қытышан. Tekici doma. Ha kursi xushra. Ha kursi xushra. Kursi ishchi va. Baxting ochiladi. Adengi. Adengi beraymi deb o'ylab o'tirdim. Iltimos qotdi-da. Xotinim tug'olmayapti sanga. Darmaya to'g'limga bitta uka kerak edi deb rosa yanayapti. O'ylab o'tiraman nima qilayotgan deb. Endi variant masda adin pajol. O'shanga hozir o'ylab o'tiraman. Agar yerga tegsam, sandiqni darmaydan ko'tiga teptiraman deb ko'chada qolib ketasan. Sen ona o'shanga rahmim kelib ko'timni qisib o'tiraman. Tak. Qatta deb ayga. Buncha taksi xizmat realni qancha 2 kunga. Nimada iTaxi, iTaxiga telefon qilib so'rasiz aytadi. Tak,
Zamanı evet. Da kız bola madaniyatli sende o şey yok ekan. Madaniyatli kızlarla eferde oturmaması. Bu kubamı bana eferimde. Salam salam aleyküm, salam kardeşim, yakşı rahmet. Takın namakya, bunca çöreli sen, taksi hizmeti bu kadar. Salam sulu, salam aleyküm. Okşu organ saltıyor. Ben seyken okuyma. İt kulem yaptı. Tak, bitti yap olmadı yazdı bu ya. Hiç yaramadı. Tabi ki rahat. Tak. Okşu organ saltıyor. Пока, с работы вернулась, да. Нема? Чего? Пожалуйста, перевод сделайте. Привет из Алматы, вам тоже. Oğala, bunu xorlanglar bu haramını. Sani eneğini xorlaşadı, manımız. Pavermini. Sani gapinge tak triz yuqup koyuşken manı patpişiklerim. Tak şto si bazı smayı bu efira. Çurban. Instagram nikizi etasım. Instagram yok mu anda? Да, я сейчас. Привет, привет, он тоже. Так, сюда шар барма. Сюда шар. Так. Tuvaxabın ismi neyiz? Botox. Yok, kanaka botox. Kontur. Kontur da salın akıyamı. Kotar akıyamı. Tak, zabla gireriz. Başlık çördü. Ты где сейчас работаешь? Чем занимаешься? Makitab. Makitab ne? Yaqinda o'zbekistonda karachi tumanim